Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli baliqchilari, Chinoz baliq kanalining ashaddiy va qadrli aziz muxlislar. Bugun 2025-yil 17-dekabr haftani chorshanba kuni. Bugun Chinoz tuman Chinoz baliq bozoriga keldik. Xudo xohlasa yomg'ir yog'yapti hurmatli obunachilar, baliqchilari. Kayfiyat tushirmasdan, xudo xohlasa ekrandan uzoqlashmasdan layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Biz chiqargan videolarni birinchi vaqtda ko'rishga muyassar bo'lsa, baliq narxlari bilan, turlari bilan yaqin tanishamiz. Bugun xudo baliq avjida, bozor avjida. Ketdik boshladik. Assalomu alaykum, Hormon akam. Barbozga kirgan akamiz qovun sotyaptilar, xudo xolasa. Qanaqa qovun aka bu? Qora qirqma. Qora? Qirqma. Qirqma, shirin qovun, o'ta. Ismingiz kim aka? Sherzod. Sherzod ekan, Barbozga kelgan aka-ukalarimiz Sherzod aka uchrab ketinglar. Baliq qovunning eng zo'rlari, shirinlari alohida ajratib qo'yishga, to'g'rimi aka? Narxi qanaqa bo'lyapti? Narxi 5000 lira. Kelasi 5 ming tortib beraverasiz. Ha, kampir qovun bor. Qanaqa qovunlar bor aka? Qanaqa sortlari bor? Kampirjapon bor, qora qirqma bor, bedantor bor. Oho. Ko'kcha bor. Ko'kcha bor, hammasidan bor. Ta'miga javob. Javob. Akamizni ko'rib olinglar, Sherzod ekan o'zlari, xudo xolasa. Aka charchamang, sog' bo'ling, savdolarni bersin. Kuninglar xayrli bo'lsin. Charchamang aka. Assalomu alaykum, hormaylar aka. Hurmatli obunachilar, baliqchilari. Bu aka 1 kilomi? 1 kilo sazan baliqlari hali живой, tirik yangi partiya. Mana qancha narxi? 35 ming xayri bor. 35 ming so'mdan so'radi kilosiga. Ko'proq olsa kelishdan joyi bormi do'stim? Akami bor, xudo xolasa kelishni bersin. Charchamaylar, sog' bo'linglar, savdolarni bersin. Assalomu alaykum. Tassolov baliq olaman deganlar uchun tassolov kattalari 1,5 kilo bu. 2 kilo tassolovlar, svejiy. Xudo xolasa 30 ming kilosi. Bu maza qilmaydigan baliq shu bo'ladi, to'g'rimi? Bu qanaqa cho'rtan baliq? Shumka cho'rtan baliq qancha kilosi? 20 ming. 20 ming so'm. Xudo xolasa necha kilolik bular? 1 kilo. 1 kilo atrofida. Ondan ilon baliqlarimiz bor. Ilon baliqlar qancha bo'lyapti? 35 ming so'm. 35 mingdan bular 800,5 kilo atrofida. 1,5 kilogacha bo'ldi. Charchamaylar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin. Olaman deganlar kelaveringlar. Nagizab ham yo'qlar bugun-a? Assalomu alaykum, hormaylar. Karas baliq aka 1 tonna bormi? Bor. 1 tonna baliq. Hakim akaniga. Hakim akam. Ha, Aka, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Hakim akaniga ekan. Karas baliq necha gramm aka bular? 40-50 gram. 40-50 grammlik 1 tonna keldi, xudo xolasa. Kilosi qancha aka? 2000 so'm akalar mana. 2000 dan Chinoz baliq bozorida baliq yetib keldi mana. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Vaqt zo'rlari keldi. Qiziqqanlar-chi. Tamomni ham. Xohlagancha olib bo'ladimi? Tamomni ham. Bo'ldi. Aka, bu sizlardanmi ham? Ha, tamom. Bo'ldi. Charchamaylar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Mohidar opa. Mohidar opa, charchamayapsiz aka? Mohidar opa, yaxshimisiz? Baliq sazan balig'i, xudo xolasa, yog'li yo'q. Yog'siz varianti. 100% yog'i yo'q. Umuman yo'q, umuman yo'q. Alirakova yegan baliq. Nima degan? Alirakova yemini yegan. O, alirakova yo'q, yemini yegan baliq. Xudo xolasa necha kilolik bular? Arzon 2 kilolik. 2 Bayram kilolik. oldi hamma odamlar mazza qilib yeyishdi. Baliq yeydigan aka-ukalarimiz, baliqchilar uchun nomer 1 chempioni Chinoz baliq bozorida Mohira baliqlar bor. Kelib, kirganlarda darvozadan 10 metr ichkarida Mohira desa olma topib, baliqni udarini so'raysizda, mana bu tomonda ular qancha narx olasiz? Bu 1,5 tepa, bu 2 tepa. Narxlar? 55 ming so'mdan eng qimmatlari. Qimmati 55 mingdan, Eng arzoni 35 minggacha. 35 mingdan 55 mingga baliqlar bor. Ko'proq olsa xayri ham bor. Azga siylab berasiz. Albatta. Ko'proq olsa 500 kg 1 tonna oladiganlarga opa uchun. Bundan ham ko'tib o'tirib. Oy, joningiz sog' bo'lsin. Baliq yemanigalar kelaveringlar. Baliq zo'ri Chinoz baliq bozorida. Charchamaylar, sog' bo'linglar, savdolarni bersin. Bo'ldi, xo'p, charchamaylar. Azizboy, xonimlar, assalomu alaykum. Charchamasdan, ikki o'tgan bayramlar bilan. Chinoz baliq bozorida Aziz degan bitta o'zi. Ha? Baliqni udarani akada ham bo'ladi. Xudo xolasa necha kilolik baliqlar bor? 1 kilo 8-9. Svejiy bugun keltirilgan. Narxi olsana narxi. Narxi qancha? 30 ming so'm. Akalar, 30 mingdan baliqlar bor. Ko'ringlar. Svejiy baliqlar. Xudo xolasa ko'proq olsa kelishgan joyi bor-a? Bor ekan. Mana shu ukamiz o'zi mana. Bo'ldi, ukamiz Aziz ismi. Kelaversa bemalol. Charchamaylar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling do'stlar. Baliqchilar baliq bozor kirib keldik va baliq bozor avjida akalarim. Xudo xolasa juda ham baliq ko'p ekan. Assalomu alaykum. Cho'rni pyostr, ha? Cho'rni pyostr balig'ini 3 kilolikmi? 4 tepa, xudo xolasa. Bugungi narxlar 42 ming so'm kilosi.
Xudo xolasa juda ham ko'p. Amur baliq qancha bo'lyapti? Sazanlar 45 ming, yog'li yo'qsiz. Yog'lisa bu, maza qilmaydigan. Tavsolab qancha bo'ladi mana? Kilosi 20 ming, 1 kiloli. 1 kilo 300 atrofida 20 ming. Mana 1,5 kilolilar bor bu tomonda 25 mingdan mana. Oho, har xil baliqlar bor mana, ko'ryapsizlar. Xohlaganga tavsolab, xohlaganga ko'rni pyostri, sazan, belamur. Mana. Opam o'zlari charchamang, sog' bo'ling, savdolarni bersa kuningiz xayrli bo'lsin. Mana baliq olaman, kelaveringlar. Assalomu alaykum. Kimda kim Afrika laqasi qidirganlar bo'lsa, shirinni zo'ri bo'lmaganlarga bugun xudo xolasa baliq bozoriga ismingiz Davlat akani Afrika laqalari, to'g'rimi? Hovuzda ham bu addi ham. Demak, narx-navo qanaqa bo'l davlat bugun? 17 ming. 17 ming. Bugun necha kirali bular? 1dan 2gacha. 1dan 2gacha 17 ming. Sal kattarog'i yeringlari 18. 18 kam qopda kattalari. 18 mingdan 17 minggacha baliqlarimiz bor. Hovuzga qilib qo'yishgan, sveji keltirilgan. Bundan xeqsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Tashlik, xega zo'r bo'lib qoladi. Ko'rgan bolalar bor. Do'stim, charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersin, kuninglar xayrli bo'lsin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, xormang. Yaxshimisiz? Baliqlar, sazan baliqlari, yog'siz yog'li. Yog'siz umuman yo'q. Maza qiladigan baliq mana. 5 kilo, 1,5 kilo. Tepa 2 gacha. Narxlari qanaqa bo'ladi? 50 ming kilosi. Oh, joningiz, mana baliq yemadiganlar kelaveringlar. Bular 1 kiloli. 1 kilo 200, 1 kilo 300 atrofida. Narxi 400 ya. Narxi 45 mingdan 50 ming baliqlar bor. Sveji bugun keltirilgan. Maza qiladigan baliqlar Chinoz baliq bozorida kelaveradi. Yog' umuman yo'q. Qidirib ham topolmaysiz yog'ini. Bo'ldi. Savdolarni bersin. Baliqda zo'r yo'qsiz bo'ladi, to'g'rimi kene? Charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, xormanglar. Tasolo baliq yeyman deganlar, necha kiloli yo'q bular? Bu jarib 900 grammdan 8-9. 900 dan 1 kilogacha. Demak, xudo betib 500-600 kilo bor-a? Ha, 30 kilo. Xudo xohlasa tasolo baliq yeyman ekanlar. Narx-navo qanaqa bo'lyapti? Bundan 17 ming. 17 ming bugungi narxda. Ana rekord. Xudo xohlasa 17 mingdan tasavvur yeyman deganlar kelaverasizlar. Chinoz baliq bozor. Ilon baliq ham keldi. Mana ko'rib oling, ilon baliqda xudo xohlasa svejisi. Tirigi mana ko'rib olsizlar. Narx-navosi 50 ming so'm. 50 ming. Gapi necha kiloli bular? Bu 2 kilo, 3 kiloli shuna. 2 kilo 3 kiloli xudo sveji baliq keldi. Kimniki ismingiz? Deysan. Kimi joyi bu? Xomtaga. Hamid akan joylari kelib, xudo xohlasa baliq olaman deganlar. Xohlar ilon baliq oldi, xohlar tarsolo baliq. Juda ham katta partiyada kelgan mana. Sazan ham bormi aka? Sazan yo'q. Bo'ldi. Aka, charchamanglar, sog' bo'linglar. Savdolarni bersangiz kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, xormanglar. Afrika laqasi bu tomonda ham bor. Ismingiz kim edi? Bahodir. Boshqa bolalar bor. Farida opa o'zlari xudo xolasa 3 xil sort bor bu yerda. Mayda, o'rtacha va yirik. Xudo xolasa отдельно hovuz qilingan, karita qilingan baliqlar uchun maxsus. Afrika laqasi eng shirin baliq. Kelishtirib beramiz, kelaver. Kelgan joylar bor. Narxlarini aytib o'tamiz. Bular necha kiloli va narxi qancha? Ular 800-900 grammliklar. Bularni 14 ming qilib beryapmiz. 14 ming, joningiz sog' bo'lsin. Aka, mana balig'ning narxi 14 mingdan boshlanadi. Afrika. Bundan asosan shashlikka, xiy, zo'rib o'lib qoladi. Keyingi baliq o'tamiz. Bunisi sredniy razmer. 1 kilodan 3 gacha, 2 kilodan 3 gacha. 17 ming so'm beryapmiz. Okey, 17 ming ko'ringlar mana. Do sveji, bugun keltirilgan. Tirik hammasi. Yirik bu tomonda. Bular yirik, 3 kilodan yuqorisi 20 ming so'm. 20 ming. Narxlar o'ziga qarab, xudo xolasa, ko'proq olsa kammi kelsa beraveramiz. Demak, o'zlariga qarab kelishni beradi. Bugun keltirilgan har bir sveji keladi bu yerga. Har kuni keladi. Farida mana o'zlari xudo o'zlari o'tiribdi, hisob-kitob qilib, o'zlari bor uyda. Bo'ldi. Charchamanglar akalar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin.